Assalomu alaykum kunuz o'quvchilari. Saytimiz sizlarni qiziqtiradigan insonlar bilan suhbat uyushtirishdek yaxshi an'anasini davom ettiradi. Bugun Samarqandda bo'layotgan o'zgarishlar va shaharning hayoti haqida suhbatlashish uchun Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdiyev bilan suhbatlashish uchun Samarqand viloyati hokimligiga keldik. Suhbatimizni hokimiyat binosidan boshlaymiz. Qani ketdik. Hokimlik hamma joyda bir xil vazifa, oylik bir xil, bizlarda beboha xalqimiz bor. Ham kechiradi, ham suyaydi, ham sizni ko'klarga ko'taradi. Bunaqa xalq yo'q. Ayrim hokimlarimiz ish ko'p, vaqti yo'q deb aytishi mumkin. Men bunga qo'shilmayman. Kabinetda o'tirib ham vaqtim yo'q deb turib nola qilishim mumkin. Hamma narsa insonning o'ziga bog'liq. Bir xil ishni qilib qo'ysangiz, borsangiz shu ishdan xalq rozi bo'lib turgan, biz siz to'g'risida iliq gapirayotgan bo'lsa, xursand bo'lasizmi yo'qmi? Masalan, yo'l. Haqiqatda maktabni yo'li boshqa, nosos yurib bo'lmaydi, chang, bolalar maktabga boryapti. Mana ko'pchilik hozir yozadi Rudaki ko'chasini. Uzoq vaqtdan beri bo'ladi, kavlanadi, asfalt qiladi. 63% ko'chalarimiz asfalt talab ko'chalarimiz bor ekan. O'sha oxirgi vaqtda O'zbekistonda ko'p uchrayotgan sinos masalasi odamlarni qiynab qo'yganday ko'rindi. Kim xohlaydi uyini buzishni? Men akam ham qishloqda yashagan, uyini buzib qaytirib qursam deb bo'lgan, buzmaysiz dedim. Men buzmaganda bu yerda otam o'tirgan dedim. Onam o'tirgan dedim. Har borganda men bor o'tiraman deb eslayman dedim. Lekin uy buzmasdan rivojlanib bo'lmaydi, yo'l qurib bo'lmaydi. Men o'zim ham kunduzda ko'rdim, mana shu intervyu olganlar, u boshlanishida edi. Men aytganman ularga, keling siz ham usta olib kelib narxlating dedi. Nech pul bo'ladigan biz usta bilan shunday qilib beramiz. Kimdir 800 million oldi, kimdir 400 million olyapti, kimdir 500 million olyapti. Assalomu alaykum, Hakim Oxbo'tayevich, qimmatli vaqtingizni ayamay, kunuz saytiga faoliyatingizda ikkinchi marta intervyu berishga rozi bo'lganingiz uchun avvalo rahmat aytamiz. Savollarimizga kelsak, siz O'zbekistonning 3 viloyatida hokim vazifasida ishladingiz. Agar farq bo'lsa, agar Navoiy, Surxondaryo va Samarqand viloyati hokimi bo'lishning farqi bormi? Agar bo'lsa, bu qanday farq? Umuman hokimlik hamma joyda bir xil vazifa, oylik bir xil. O'zbekiston fuqarolari albatta har bitta hududning o'ziga yarasha xususiyatlariga ega. Bir-biriga o'xshash taraflari ko'p, lekin o'xshash bo'lmagan taraflari ham albatta bor. Misol uchun Navoiy viloyatini oladigan bo'lsak, Navoiy viloyati hudud tarafdan juda katta hudud, lekin aholi jihatidan eng kichik hududlardan biri hisoblanadi. Ya'ni 910 ming aholisi bor. Bu hududda sanoat rivojlangan. Asosan ishchi kuchi injenerlar, texnologlar eng rivojlangan hudud hisoblanadi. Chunki bu joyda tog' metallurgiya sohasi, kimyo sohasi, qurilish materiallar sohasi rivojlangan hudud hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan ham sanoatchilar hududi desak, Navoiyni to'g'ri bo'ladi. Navoiyning byudjeti, Navoiyni byudjetiga tushadigan tushumlar albatta shu korxonalarga bog'liq va shu korxonalarga ishiga o'sha tadbirkorlik subyektlari ham bevosita ulashib bog'lanib qolgan. Chunki katta-katta yirik korxonalarga xizmat ko'rsatish, hamma sohalari bo'yicha butlovchi qismlar bilan ta'minlash umuman olganda tadbirkorlik ham shularga bog'liq. Ayniqsa Zarafshon, Uchquduq, Navoiy shaharlariga ana shu yirik sanoat korxonalarining ta'siri juda katta. Albatta ko'plab ijtimoiy muammolarni yechishda ham ushbu hududlar, ushbu korxonalar yordam bergan. Bevosita Surxondaryo hududiga kelsak, bu janubiy viloyat hisoblanadi. Afg'oniston bilan chegara infratuzilmalari mana sanoat rivojlantirishi bo'yicha ancha orqada qolgan hudud hisoblanadi. Lekin bu joyda ulug'ligi shundaki, mana bu joyda qishloq xo'jaligi yil 12 oy hosil olsa bo'ladi. Kam xarj, ko'p daromad olsa bo'ladi. Mana shu bo'yicha juda katta imkoniyatlarga Surxondaryo ega. Surxondaryoning ajoyib xalqi, juda katta boy madaniy, ma'naviy tarixiga ega. Bu masalalar bo'yicha ham farqlanadi. Samarqand viloyati aholi jihatdan eng katta viloyat hisoblanadi. Tarixiy obidalari, o'zini joylashgan o'rni, mentaliteti umuman turistik salohiyati bilan ham boshqa hududlarga nisbatan ajralib turadi. Albatta har bitta hududga kelib chiqib ishlash kerak. Mana shu nuqtai nazardan hududlarda o'ziga yarasha xususiyatlariga ega. Shu nuqtai nazardan men o'zimning taqdirimdan juda xursandman. Mana shu 3-chi viloyatda ishlashim, mana shu yerda 3-ta viloyatda juda ko'p tajriba orttirdim, juda ko'p odamlar bilan do'stlashdik. Xalq bilan xalqdagi yashash tarzi, ularning fikrlari shakllanib, hokim bo'lib shakllanishimga, mana shu bevosita mana shu tajriba orttirishimga shu barcha joyda juda katta yordam bo'ldi. Eng bitta narsani men umumlashtirib aytmoqchiman. Bizlarda beboha xalqimiz bor. Ham kechiradi, ham suyaydi, ham sizni nima deydi, ko'klarga ko'taradi. Chunki bu hech kimga to'g'ridan-to'g'ri yomonlik qilmaydigan bir bag'ri keng xalq deb hisoblayman.
Shuningdan biz O'zbekistonimiz mana shunaqa odamlari borligidan ham g'ururlanishimiz kerak. Bunaqa xalq yo'q. Agar boshqa joyda hozirgi o'tish davri bo'ladigan bo'lsa, bilmayman, juda ko'p odamga qiyin bo'lib qolardi. Shu nuqtai nazardan ham bitta bir xil toifadagi odamlar, ya'ni bag'ri keng, ajoyib insonlar. Ko'pchilikka qiziqda hokimlarning ish vaqti bormi o'zi? Ish qanday boshlanadi? Qachon tugaydi? Qanday davom etadi? Umuman dam olish kunlari bormi? Hokimlikning qisqacha ta'rif bera olasizmi? Qanday ishlaydigan? Hokimlikda endi kimga qanday? Va ayrim hokimlarimiz ish ko'p, vaqti yo'q deb aytishi mumkin. Men bunga qo'shilmayman. Albatta, kabinetda o'tirib ham vaqtim yo'q deb turib nola qilishim mumkin. Lekin vaqt topish ham mumkin. Hamma narsa insonda o'ziga bog'liq. Albatta, ish ko'p, talab ko'p. Manda bir yigit hokim qo'yayotgan paytimiz Surxondaryoda hokim bo'lish uchun men hokimlikni tushunmayman, nimada boshlashim kerak degan bir savol bergan. Men aytdim, hech narsa boshlamaysan degan. Shu kelayotgan hujjatlar, mana axborot, ommaviy axborot vositalarida yaratilayotgan muammoli masalalar xalqqa ochiq bo'lsa, xalq qo'yayotgan masalalarni bajaraversang, o'zi hokim bo'lasan deganiki, mana shu hamma o'zi ish kelib chiqaveradi shuni orqasidan, shuni atrofidan. И kelajakda shu masalalarni asl maqsadi nima? И shuni qanday yechamiz? Bu o'sha masalalarning muammosini yechib berish emas. Muammo nimadan kelib chiqyapti? Har kuni shu muammo takrorlanishi mumkin. Har kuni shuni yechim ham hokimman emas. Shuni o'zagini yechib qo'yishimiz kerak. Shu bo'yicha ishlansa o'z-o'zidan ko'p masalalar hal bo'ladi deb javob aytganman. Mana hokimlikda vazifasi shundan iborat. Xalqni rozi qilishdan iborat degan bir gapda aytgandim. Albatta o'zi shunaqa. Hokimlik vaqti yo'q deyish noto'g'ri. Mana yakshanba kuni mana muhtaram yurtboshimizga dam olinglar deyapti. Xohlasin dam olsin, ishi ko'p bo'ladigan bo'lsa yo zarur ishlari bo'ladigan bo'lsa ishlashi mumkin. Hokimlik o'zi maktabi yo'q, hokimlikda instituti yo'q. Hokimlik hamma sohaga javob beradi. Hokimlar, men o'zimcha shunday deb qaraman, bajarilgan ishlar emas, bajarilmagan ishlarga o'zini mas'ul deb hisoblash kerak. Har bir kasbning qiyinchiligi bilan birga o'sha yoqimli tomonlari ham bor. Masalan, bizning kasbimizda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari va yoqimli tomonlari bor. Sizda-chi, o'z kasbingizning yoqimli jihatlarini ayta olasizmi? Qaysi jihati sizga hamma sohada yoqimli taraf ko'p? Mana insonga nima yoqimli bilasizmi? Har sizga, menga ham biroq bir ishni qilib qo'ysangiz, borsangiz shu ishdan xalq rozi bo'lib turgan bo'lsa, siz to'g'risida iliq gapirayotgan bo'lsa, xursand bo'lasizmi yo'qmi? Xursand bo'lasiz. Mana kunuzda bir material chiqardingiz. Tanqidiy material yo tanqid bir odamning muammosini ko'tarib chiqsiz bitta fuqaroni yoki bo'lmasa bitta ko'chani muammosi. Shuni davlat boshqaruv organlari, masalan, yo'lchilar yoki mahalliy byudjet yoki hokim shu masalaga real qoradagi o'qida shu masalani hal qilib berdi. Masalan, bir bashni ishlamayapti, suvsizlik masalasi. Uni suvni to'g'irlab bersa yoki yo'l, haqiqatdan maktabni yo'li boshqa, shu yo'l nosos, yurib bo'lmaydi, chang, bolalar maktabga boryapti. Shu yo'ldan trotuar qilib, shu yo'lni asfalt qilib bersa И hamma kunizga borgandik, mana masalamizni yechib berdi, otasiga rahmat deb maqtasa. Sizga siz xursand bo'lasiz, to'g'rimi? To'g'rimi yo'qmi? И o'zingizga o'zingiz kuch olasiz shundan. Albatta, hokimlar ham, boshqa soha vakillari ham o'zining qilgan ishidan xalq rozi bo'lib aytadigan bo'lsa, masalan, o'zini masalan, telefon qilib yoki bir joyda boshqa joylarda eshitadigan bo'lsa, yoki oilasida davrasida o'tirgan paytida, dada, men sizni mana shu odam shunaqa rasam maqtadi, boshqa qildi degan payt, albatta bundan g'ururlanadi, bundan kuch oladi. Hamma soha xatari hokimliklari mana shu masalanaqa. Ko'ngilni xira qiladigan narsalar bo'ladigan bo'lsa, albatta uyiga yoki ko'chadagi o'rtoqlaridan, o'zini yaqinlaridan ko'proq inson muloqotda o'shalar haqiqatda aytadi. Hech qanaqa bog'liqlik, mansabga bog'liqlik bo'lmagan, boshqaga bog'liq bo'lmagan do'stlar bor, oila a'zolari bor. Mana shular real narsani aytgandan keyin, masalan, tabdi tiriq bezovta qiladigan narsa bo'lsa, albatta xafa bo'lasiz. Agar mana shunaqa shunaqa bo'libdi, mana shunaqa bo'layapti degan gapda esa albatta xursand bo'lasiz. Siz bilan suhbatga tayyorlanish jarayonida tayyorlagan ba'zi savollarimiz oxirgi bir oyda Samarqandda o'zgarishda tezlashib ketdi va u savollarimiz eskirib qolganday, lekin biz xursandmiz shunaqa bo'lgandan. Masalan, 2016-yilda Samarqandning 3 ta qismida ko'prik quriladi degan loyihalar ko'rsatilgandi va o'sha savollarimizdan biri mana shu qachon boshlanadi bu qurilishlar? Bittasi o'sha Dahbet ko'chasida boshlandi va yana 2 ta xalq tilida Pavarot deydigan qismimiz bor va bog' shamolda ham rejalashtirilgandi. Mana shu ko'priklar yoki tunnellar qurilishi qachon boshlanishi rejalashtirilgan? Endi gaplar ko'p bo'ladi mana. Hozir kanatni daroga qurish to'g'risida gap chiqdi misol uchun. Bir tadbirkor fikr olib keladi yo bir tadbirkor masala tashlaydi, kimdir albatta shu narsa kerak degan masalani o'rtaga tashlaydi.
shu bilan shu qurilar ekan deb turib ommaviy axborot vositalarida ketadi. Lekin rasmiy hujjatda buni potvrjdeniyasi bo'lmaydi. Xuddi shunaqa holatlar shahar bo'yicha juda ko'p gaplar yuradi, ko'p narsalar bizlar o'zimiz ham eshitib, shunaqa ekan deb u yoq bu yoqqa telefon qilamiz, lekin hech kim buni bilmaydi. Bunday holatlar juda ko'p bo'lgan. Mana yaqinda ommaviy axborot vositalarida ham mana ko'prik kanatning daroga bo'yicha gap paydo bo'ldi. Albatta, bu masalani gap paydo bo'lishi bizga tadbirkorlar taklif bilan chiqdi. Mana shu Samarqand shahrida 30 million dollarga mana 1 kilometr 6 million degan turar ekan. Kanat yo'l passajirskiy kanatni daroga prezentatsiya qildi. Endi bu masala hali loyihasi bo'lishi kerak. Buni shu investorlar bilan u qanaqa investor, uni puli mablag'i bormi yo'qmi? U mablag'ni ham chet el investori ham o'zini cho'ntagidan qo'ymaydi. U ham albatta 30 million katta pul oborotini olmaydi. U qo'shimcha bankdan kredit olish kerak O'zbekistonga qurish uchun. Keyin bu Samarqand shahrining tarixiy qismida bo'lgandan keyin xabaringiz bor, tarixiy qismida bosh reja bo'layapti. Bu bosh reja tasdiqlangandan keyin bosh reja abizat tasdiqlanishidan oldin UNESCO bilan biz kelishishimiz kerak. Ularni hammasi tasdiqlangandan keyin bu narsalar rasman e'lon qilinadi. Rasman e'lon qilingandan keyin tender boshqa masalalar amalga oshadiganiki, tanlovlar o'tib bo'lgandan keyin qurilish boshlanadi. Ibn Sino va Rudaki ko'chalarida kesishmadagi ko'prik boshlandi. Bu ommaviy axborot vositalari bo'yicha ham e'lon qilindi. Tunnellik ko'prik. Ikkinchi biz ko'prikni qura boshlaymiz. Bu Samarqand tumanida, Jo'raqulov ko'chasi bilan M39 ni narigi tarafiga o'tadigan ko'prik qilish boshlanadi. Uchinchi ko'prik shu yil byudjetga qaraladi. Bu Samarqand eski sobiq avtostansiyasini orqasida bilsangiz kaptar bor, rasmi bor. O'shandan Oqdaryo daryoni ustiga ko'prik qilish. Daryog'i bu Farhod posyolkasini ulaydi. O'sha daryoning narigi beti ham Samarqand shahrini hududi hisoblanadi. O'sha yerdagi uylar ham qurilmay qolib ketgan, chala qolib ketgan, hammasi chala turibdi o'shalar. Necha yildan beri hech qanaqa rivojlanish bo'lmagan, lekin Samarqand. Agar shu ko'prik qurilsa, o'z-o'zidan u joylarda yangicha hayot paydo bo'ladi. Uylar qurilishi ham boshlanadi. O'sha yerda Nariyag' Oqdaryo tumanida promzona bor. U taraflarda ham rivojlanish bo'ladi. Farhod posyolkasiga ham yangi hayot paydo bo'ladi desam adashmagan bo'laman, chunki u yerda ham ancha rivojlanish yopib keladi. Hozir birinchi navbatda mana shu obyektlar qurilish bo'yicha ham smeta hujjatlari tayyorlangan, ham mana shu masalalar ko'zda tutilgan birinchi navbatda. Qolgan ishlar bo'yicha mana ko'chalarni asfalt qilish, kengaytirish, bugun talablarga javob berish, mana ko'pchilik hozir yozadi Rudaki ko'chasini. Uzoq vaqtdan beri bo'ladi, kavlanadi, asfalt qiladi. U kavlashlar u yerga asfalt qilinishdan временно asfalt vaqtinchalik asfalt qilingan. Xudo xohlasa mana biz 10 kunga qolmasdan kanalizatsiya bilan suv turbalarini yotqizib bo'lamiz. To'liq kapital o'sha joyda asfaltlashib, bugungi kun talablariga javob beradigan darajada yo'l holatini yaxshilash tadbirlari boshlanadi bu joyda ham. Rudaki ko'chasi temir yo'l vokzalidan boshlanib, to mana shu Gribnoy kanalgacha bo'lgan to'g'ri yo'l paydo bo'ladi. To'g'ri yo'l emas, ayrim joylarda anaqa bo'lishi mumkin. Mana shu yo'l ham foydalanishga topshiriladi. Bularning hammasi 1.5-2 yillikda uzoqi bilan tugallanadi. Mana Gulobod ko'chasi hozir boshlandi. Afrosiyob ko'chasi ishi boshlandi. Mana shunaqa tugatgandagi ikkinchi keyingi ko'chalardan boshlab ketaveramiz. Samarqand shahar qolgan qismlarda ham demak ta'mirlash boshlandi. Albatta, Firozi ko'chalari ko'pchilik foydalanadigan. Biz hozir ichki ko'chalarda ta'mirlashga juda katta Samarqand shahrida e'tibor beryapmiz. Sezayotgan bo'lsangizlar ham Samarqanddagi ichki ko'chalarda ham ancha joylarini ta'mirlab qo'ydik. Lekin bir narsani biz Samarqand shahrining ko'chalarini hisob-kitob qilganimizda 63% ko'chalarimiz asfalt talab ko'chalarimiz bor ekan. Endi Samarqand shahriga Samarqand tumanining ham ko'p taraflari bog'lanib qolgan. Samarqand tumanidagi ko'chalar, bog'langan ko'chalar Samarqandga tutash hududlardagi 80% desam ham adashmagan bo'lamiz. Mana hozir biz yo'l qurilishi bo'yicha Jo'raqulov ko'chasini kengaytirish masalalari bo'yicha shug'ullanganimizda shuni atrofida 3 ta mahalla bor. Qo'shtamog'ali, Juyusoy Qozariq mahallalari, o'sha 3 ta mahallani asfalt qilingan ko'chalarni o'zimiz mana shu aylanib chiqqanimda u yerda yo'q, shu bitta ko'cha asfalt bo'lgan, qolganlari asfalt bo'l, yo'q, asfalt bo'lgan bo'lsa ham qachonlardir asfalt bo'lgan, lekin u asfaltdan ham hech narsa qolmagan. Mana shu Qozariq, Sojish mahallalarini aytganingizda o'sha Samarqanddagi mashhur eshkak ishlash kanali atrofida turistik zona qurilishi haqida xabarlar berildi. O'sha yerda biz borib yoritdik materialni, ko'pchilik odamlarning uyi buzilganligi uchun oxirgi vaqtda O'zbekistonda ko'p uchrayotgan sinos masalasi
odamlarni qiynab qo'yganday ko'rindi. Biz hayron qoldik, nega bizning borganimizda obyektdagi rasmiylar unchalik qo'pol qaytganda yaxshi kayfiyatda kutib olishmadi. Lekin odamlardan ko'rdikki, o'sha biz borgandan keyin yana o'sha kompensatsiya masalalarida o'zgarishlar bo'ldi. Umuman bu sinov buzish ishlari juda tezlikda boshlanib ketganiga nima sabab bo'ldi? Yana shu savolga javob beraman. Mana shu tezlikda boshlanib ketganiga nima sabab bo'ldi? Bu tezlikda boshlangani yo'q. 2018-yil hamma mahalla ogohlantirib chiqilgan. Hamma biladi buni. O'sha paytda o'tgan yili bir yil oldin mana Botir Erkinovich Zokirov bordi, qurilish vaziri hozir. O'sha kishi pishkom shu ko'chadan o'tgan. Har bitta oilaga o'sha paytda hammaga ogohlantirgan degan. Agar siz oqsoqollar bilan chaqirib gaplashsangiz, 10 yildan beri shu masala ko'tarilib keladi har yili. O'tgan yili rasmiy mahallalarga anaqa qilingan. O'sha joyda bir narsani tan olib aytishimiz kerak. Aylanma bo'lib ketish kerak, keyin to'g'ri bo'ldi. O'sha yerda 24 ta xonadon. Bular hammasi sinos bo'ladi. 24 ta xonadonga mana shu biz yangitdan ularga xabar berdik. Lekin biz kelganimizdan keyin jonlanib ketyapmiz. Siz boshlanishda bordingiz. Shu narsalar biz borib hammasiga gaplashgandagi sizni xodimlaringiz sizlar mana ko'chada men o'zim ham kunduzda ko'rdim mana shu intervyu olganlar u boshlanishida edi. Mana shu aytgan odamlarga ham men hammasiga aytganman, hamma juda ko'pini xonasiga kirib chiqqanman. O'sha payt narxlaganda bizga bizlarning anaqamiz shuncha narx bo'ladi. Masalan, 6 sotix uyim bor, menga 500 million bo'ladi, siz 300 million beryapsiz degan gaplar bo'lganda, men hammasiga kirganimda suhbatlashganimizda men aytganman ularga, keling narxlang uyingizni. Sizga mana shu Qo'shtomg'oli mahallasida mahallaning ichidan yonida joy beryapmiz. Birinchidan sotib olgan odam, sotib olayotgan odam yeri bilan sotib oladi, to'g'rimi yo'qmi? Binoning mulki bilan, yog'ochi bilan sotib oladi, to'g'rimi? Uy sotib olsangiz, hammasi bilan olasizmi? Hammasi bilan olasiz. Xuddi shunaqa davlat bozor narxida sotib olyapti. Biz aytdik mana bozor narxida, mana yerga yer, mana yoningizda, uzoq emas. 100 metr bu yoqda. Shu ko'chani yonma, 100 shu ko'chadan Jo'raqulov ko'chasidan 12 metr narxidan joy beryapmiz. 12 metr birinchi uy. Ikkinchidan hamma biz pulini to'lab beramiz, lekin hamma narsa qo'lga ilinadigan narsalarni buzishga yordam berib, o'zingizga beramiz, bizga kerak emas deyapsiz. Uchinchi narxlari keling siz ham usta olib kelib narxlating dedim. Nech pul bo'ladigan bo'lsa usta bilan shunday qilib beramiz. To'rtinchi variant aytayapman. Endi opajon yoki anaqa siz shu uyni o'zingiz quring. Xohlasangiz biza qurib beraylik shunday qilib turib. Faqat boshida o'zingiz turasiz. Biz aytgan odamlarga pulini berasiz. Keyin o'zingiz hisob kitob qiling deganmiz. O'shandan ham o'ziga quradigan uydan ham yarimiga shu uyni quradigan holat bo'lib qoldi ko'pchiligida. Bozor narxida olayotganda kimdir 800 million oldi, kimdir 400 million olyapti, kimdir 500 million olyapti. Hammasi o'zini rozi qilib, personalni gaplashgandan keyin, pulini olgandan keyin, joyini ko'rsatgandan keyin, yana masalan 6 oy turishga uni ham pulini bergizdirib, kvartira topib berib, o'sha ko'chirishga ham yordam berib qilinyapti. Albatta, bu yo'l o'sha joyda turistik markaz bo'ladi, Gribnoy kanalida atrofida. Bu ham ma'lumot uchun aytmoqchiman, mana shu Gribnoy kanalida atrofi da biz turistik markaz umuman shahar aholisini dam oladigan joy qilamiz. U yerda umuman buzishlar yo'q, boshqa narsalar yo'q. Gribnoy kanalining mana shu biz qarama-qarshi o'ng tarafida 6 ta 3 yulduzlik mehmonxonalar quriladi. Atrofida akvapark, dam oladigan joylar, savdo rastalari, savdo rastalari degan zamonaviy targ'ov yani savdo rastalari bo'ladi. Chap tarafida 2 ta 5 yulduzlik mehmonxonalar, yana 2 ta 4 yulduzlik mehmonxonalar bo'ladi. И o'sha joyda hammasi Gribnoy kanalni o'zi to'liq rekonstruksiya qilinadi. Samarqand aholisi kutayotgan yana bir katta qurilish bu Samarqand City qurilishi. Bu qaysi bosqichda Samarqand City va Samarqand City deganda nimani nazarda tutib aytyapsiz mana? Qayerda boshlanish bir Gribnoy Samarqand City masalan City degan mana turar joy City. Mana Qorasuv Samarqand City. Ko'p qavatli uy joylar 16 qavatlik, 14 qavatlik, 12 qavatlik uylar qurilyapti. Oldin 7 qavat, 5 qavatdan boshlangandi, 50 dan oshiq uy qurilgandi, buni xabaringiz bor. Hozir ana 1200 ta uy уже tayyor holatga keltirilyapti. Mana gazida hozir muammo bor, to'y yuqori qavatli uylarga O'zbekistonda umuman gazlashtirish o'rniga elektr plitalar qo'yilgan doimo ravishda 9 etajdan baland. Toshkentda ham agar yuqori qavatli uylarga borsangiz, ularda ham elektr pech turadi, gaz yo'q. Butun dunyoda 100 etajiga ham gaz bor. Mana shu masalasini hozir loyihachilar ishlayapti. Agar shunga ruxsat bo'ladigan bo'lsa, biz gazni o'ylaymizdaganiki, gaz qilib beramiz. Yo'q, gaz mumkin emas deydigan bo'lsa, unda elektr energiya bilan biz plitalarni boshqalarni o'rnatamizdaganiki, odamlarga
bularga surat qilamiz va xalqqa o'sha joylarga ko'chirib o'tkaza boshlaymiz. E o'sha joyda 100 ming kishilik massiv paydo bo'ladi. 100 ming kishi yashaydigan. O'sha joyda stadion bo'ladi o'sha joyda o'zida. Maktablar, bitta 80-inchi maktab qurdik, hozir yana 2-inchi maktabni qura boshlaymiz. Kamida 1,5 ming kishi o'qiydigan maktab. Endi kichkina maktablar qurish maqsadga muvofiq emas. Kichkina 500 talik, 400 talik maktabdan ko'ra 1,5 ming, 2 ming kishilik maktablar qurishimiz kerak. Chunki baland etajlar qurishga bel bog'lagandan keyin o'sha yerda tabiiyki ko'p bola o'qiydigan maktablar qurilishi kerak. Maktablar masalasida gapirganimizda Samarqanddagi eng katta muammolardan biri ayniqsa shahardagi bu maktablar sonining kamligi. Ya'ni maktablarda ko'ramiz 50-60 tagacha bola o'qiydi. Samarqand shahrida tug'ilish to'xtagani yo'q, lekin maktablar kamlik qilib qolyapti-da. Bu rejada bormi maktablar soni? Yo'q, men gapingizga qo'shilmayman. Ayrim maktabda 2 mingdan oshiq bola. Misol uchun 17-inchi maktabga borsangiz, boshqa joydan arendaga olib qolgan. Masalan, oldingi STV televideniyasining oldidagi o'shani arendaga olib turib ishlata boshlagan. Bola ko'p qabul qilib olgan. Xuddi shunaqa 13-chi maktabda ham xuddi shu holat. Bunaqa maktablarimiz 5-6 ta maktablarimiz bor. Endi kim kelsa olaverganda. 17-chi maktabni men tahlil qilganimda shaharda uch yetidagilar ham kelib bolasini berganda. Lekin o'sha maktabning atrofida yashaydiganlar bolasini olmagan bir anaqa qilamiz deb tanlov o'tkazamiz deganda nuqtai nazarda. A lekin misol uchun 68-chi maktabga borsangiz 0,7 koeffitsiyent ishlaydi. Maktab bo'sh. 56-chi maktab bo'sh, 57, 68, yana mana shunaqa bir 7 ta 8 ta maktablarda juda anaqasi kam. Umuman shaharda adashmasam 94 mingta bola o'qiydi. 80 ta maktab. Mana shu yil 80-chi maktab ishga tushdi, yangi maktab bu Qorasuv massivida. Maktablarning quvvati 62 ming. 1,5 koeffitsiyentda bola o'qiydi. 1,5. Bizda kollejdan keyin, kollejga olmay qo'yganimizdan keyin 10-11 sinfni maktabga keldi. To'g'rimi yo'qmi? Bu ham qo'shimcha yuk bo'ldi, qo'shimcha quvvatlarni oshirishiga ta'sir qildi. Boya 1,5 koeffitsiyent bo'lishiga ham sabab. Oldin 1,5 koeffitsiyent bo'lmagan, pastroq bo'lgan. Masalan, 1,3, 1,35 koeffitsiyent bo'lgan. Mana shuni hisobiga 1,5 koeffitsiyent. Biz yaqinda ana qaror qabul qildik. Marhamat, bitta sinf qabul qiling, uchta sinf qabul qilmagin, maktabingni to'g'rilab olgin dedi. Har bitta maktabda ilgari rejalashtirilgan maktablar. Maktablar ham shunaqa qurilganki, bir joyda qurilmagan, to'g'rimi yo'qmi? Hamma 80 ta maktab 80 joyda qurilgan. I har bitta o'zining qamrov chegarasi bo'lgan. A maktablarda keyin bu narsa buzilgandagini boshqa joylardan olib kelavergan. Yaxshi maktabga bolasini bergisi keladi. Men shu narsaga zamin berishni bolasini. Lekin birinchi navbatda o'zining radiusidagi bolalarni mana pishkon boradigan, mashinada kelmaydigan maktabda bolalarni o'ziga qamrab olish kerak. Qamrab olganda yana qancha imkoniyati bor? Yana masalan 20 ta bitta sinf ochish imkoniyatiga ega. 30 ta bola qabul qiladi. 30 ta bolani tanlov qilib olsin. To'g'rimi yo'qmi? Boshqa bola qabul qilmasin. 30 ta bola qabul qilgandan keyin tanish bilish yana telefon bo'lgan, boshqasi bo'lgan, u bo'lgan, bu bo'lgan 30 ta bola olmagan, 3 ta sinf olgan 90 ta. Koeffitsiyent 2,5 ga chiqib ketgan. Keyin bola yo'q, ikkinchi sinf ham to'liq 100% o'qigan. Keyin nima qilgan? Keyin qo'shni joydan hali bo'sh binoni olgandagini arendaga olib turib, o'sha yerda ham bolalarni o'qitish holatlari ming afsus bo'lsin bo'lgan. Mana yuqorida men 17-chi maktabni misol keltirib aytdim. Xuddi shunaqa holatlar bo'lgan. Ta'lim to'g'risida yana bir savolimiz. Samarqandda xorijning mashhur universitetlarining filialini ochilishini kutishimiz mumkinmi? Ya'ni bunday filiallarning ochilishi o'z-o'zidan ushbu bu hududda kadrlarning kuchli kadrlar yetishib chiqishini isbotlaydi. Masalan, Toshkentdagi Westminster va Singapur menejment rivojlantirish institutlaridan yaxshi kadrlar chiqqan. Samarqandda ham mana shuni amalga oshirishimiz mumkinmi? Albatta, amalga oshirilishi mumkin. Hozir umuman shu masala bo'yicha O'zbekiston ochiqligi ketyapti. Endi o'zimizni institutlarimizda ham yaxshi kadrlar ko'p tayyorlaydi. Endi hamma narsa sifatga bog'liqda. Bog'cha maktabga bog'liq, maktab ilgari kollejga bog'liqda, hozir institutga bog'liq. Agar maktabdan yaxshi bola chiqsa, institutga iqtidorli bolalar qabul qilinsa, maktabda ham yaxshi bo'ladi. Mana hozir biz rektorlarimiz bilan ko'p muloqot qilib turamiz. Mana Samgonni rektori, mana Rustam Ibragimovichdan men savol berib so'radimda, o'tgan yilgi 1-kurs bilan 4-kursni qanaqa farqi bor, Rustam Ibragimovich desam, yer bilan osmon dedi. Nima uchun? O'tgan yili test sinovlari adolatli bo'ldi. Turizm, xalqaro turizm universiteti mana faoliyatini boshladi. Mana 2-kursga bolalar o'tdi. Bu ham endi juda nufuzli oliygohga aylanadi. Mana hozir yaqinda bir oy ichida 14 ta xorijdan xorijiy o'qituvchilar kelib
bolalarga dars bera boshlaydi. Biz o'zimizga majburiyat oldik o'sha xorijiy o'qituvchilarga hamma sharoitini mahalliy hokimiyat joyini, uy joyini ta'minlab beradi. Ularni ishga olib kelish, olib kutish bo'yicha sharoit yaratib, texnika bilan ta'minlaymiz dedik. Va universitet ularni oyligini, ya'ni shaqini institut turizm qo'mitasi bilan bevosita qoplab beradigan bo'ldi. Bulardan tashqari mana qishloq xo'jalik instituti qaytadan tashkil etishi boshlandi. Rossiyani jismoniy tarbiya va turizm institutini Samarqand filiali shu yildan boshlab bolalarni qabul qila boshladi. Iqtisodiyot universitetining Samarqand filiali ochildi, u bolalarni qabul qila boshladi. Bu qabul qilish Germaniya standartlari asosida o'qitilishi kelishib olindi. Albatta, hozir Hindistonning institutlari bilan hozir shaharda hamkorlik olib borish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Agar nomdor chet el universitetlari ochilsa nur ustiga olinadi, lekin shu masala bo'yicha Oliy ta'lim vazirligi ham bizning institutlarimiz ham hamkorlik bo'yicha bugun ish olib boryapti. Eng asosiy narsa xohlovchilar bor. Lekin biz bunga tayyor emasmiz. Nima desangiz, bugun o'rtacha 19% ga yetdi shu yil bitiruvchilar. Mana bitirgan maktab bitirganlarni institutga qabul qilish 2 barobarga oshyapti. Kvotalar ko'payapti. Lekin ularga bino joy bironta institutimizda bizlarda bir seminarga o'qish qolmadi. 2 semena o'zi. O'zi yana qo'shimcha agar super kontraktlarga bola to'laydigan bo'lsa, bizning boshimiz qotadigan holatlar ham kelib chiqyapti. Mana juda ko'p texnikumlarda oldingi sobiq kasb-hunar kollejlarini biz institutlar ixtiyoriga berdik. Bugundan Samarqandda avtobuslar qimmatlashdi. Shu yerda transport bo'yicha savol bersak, ko'pchilik xalq orasida yurganda, transportda yurganda eshitamizki, Samarqanddagi o'sha transportning narxidan odamlar unchalik xursand emas. Masalan, taksilar narxidan yoki avtobuslarning noqulayligidan. Xullas, Samarqandda transport bo'yicha muammolar bor-da. Anchadan o'zimiz ham mahalla jamoat transportida yuramiz. Qachondir Samarqandda ideal ko'rinishdagi o'sha qishda isitiladigan, yozda sovutiladigan jamoat transportlari narxi ko'tarilmaydigan taksilar bo'lishini kutsak bo'ladimi? Narxi ko'tarilmaydigan, qishda issiq, yozda salqinlar qachon bo'ladi? Qachon biz boy bo'lsak shunda bo'ladi. Odamlarimiz shunga tayyor bo'lsa, ichkariga kirsa-da semichka chaqib, yoki bo'lmasam deraza anaqa o'tirgan parolonlarni yirtib ketaveradigan bo'lsa, o'n narsaga erisha olmaymiz. Birinchi mana jamoat transporti bo'yicha to'xtalib o'tmoqchiman. Bu masala bo'yicha juda ko'p kamchiliklar bor. Siz transportdan qoniqasizmi deb turin, internet ijtimoiy sahifalariga bir savol ham tashladik. So'rovnomalar tashladik. Juda ko'p. Umuman qariyb 95% qoniqish hosil qilmayotganligini yozib, takliflarini yozdi. Shu masalalar bo'yicha ish olib bordik, reytlar o'tkazyapmiz, boshqa qilyapmiz, lekin albatta buni hammasi u transport 100% chastni. Lekin buni boshqarilish kerak, muvofiqlashtirib borish kerak. Chastni bo'lgan bilan marshrutlarni kim o'tkazadi? Davlat o'tkazadi. O'sha transport boshqarmasi o'tkazadi. Bugun biz Samarqand shahrida 1200 so'mida. Qayergacha borsangiz 1200 so'mida. Bu 2018-yilda belgilangan narx edi. Mana hozir kurs oshdi, boshqa bo'ladi, masalan, inflyatsiya bo'lyapti. Mana shu nuqtai nazardan hozir qoplamaganligi uchun 1400 so'm bo'ldi. 1400 so'm ham bu qimmat narx emas. Eng katta bosh og'rig'imiz avtobuslar yetarli emasligi. Bu yil biz 83 ta o'tgan yili avtobus sotib olgandik. 86 ta avtobus sotib olgandik. Bu yil 110 ga yaqin avtobus sotib olamiz. Hozirgacha 1 sentyabrda biz muhokama qilganimizda 73 ta avtobus sotib olingandi. Kelasi yilga biz Samarqand shahrida o'ziga 150 ta avtobus sotib olishimiz kerak. Ko'pincha savol beraman, shahardagi nechta mahalla bor? 208 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 208 ta mahallaning hammasiga avtobus kirib chiqadimi degan savolni o'zim beraman. Hech ko'piga kirib chiqmaydi. Qachon odamlar rozi? Hamma joyda marshrut aylansa, undan keyin rozi bo'ladi. Biz endi taksilarga minamiz ko'pincha, chunki mahallamga bormagandagi taksiga minamizda. Lekin albatta buni cho'ntagi ko'pchilik to'g'ri kelmaydi. Qachon biz avtobusni ko'paytiraversak, o'z-o'zidan taksilarga bo'lgan talab kamaya boshlaydi, avtobusga bo'lgan talab ko'paya boshlaydi. Yaqinda biz transport boshqarmasining boshlig'i Xitoyga ketadi. Xitoy bilan hozir gaplashilgan, mana shu nogironlar uchun ham anaqa qulay bo'lgan, mana hozir avtobus gaplashilgan, mana shu 100 dona avtobusni biz olib kelamiz. Ular ham amalga oshsa o'z-o'zidan raqobat bo'lgandagi sifatga javob beradi. Tramvay masalasi bor. Tramvay bitta liniyada tramvay bor. Tramvayimizni bugungi kunda ko'pchilik aytadi, tramvay unday, tramvay bunday deydi. Lekin tramvay bugun o'zini oqlay boshladi.
Nima uchun? Kimdir tramvayni ko'radi, mashinasiga xalaqit berish mumkin ayrim paytlari. Bizda ko'pchilik yo'l harakat qoidalariga ham ko'p anaqalarimiz rioya qilmaydi. Tramvayda ham xuddi shular yozadi. Tramvay kerak emas, tramvayda yuradigan odamlardan so'rasin. Tramvayni ham o'zining auditoriyasi bor. Ana kiradi, ayrim spokoyni ketadi, mana yosh ulug'lar, boshqalar yoki studentlar rasa foydalanyapti. Ayrim paytlar tramvay ham men tramvay yo'lida yashayman. Ko'pincha ketayotgan paytlarim tramvay ham mana shu tikka turib, mana shunday holatlarni ko'ramiz men tramvayda ham. Tramvayda ham endi liniyasini kengaytirish niyatimiz bor. Bu tramvayni liniyasi bu kimyogarlar qo'rg'onigacha borish kerak. Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdiyev bilan suhbatimizning qolgan qismi Samarqand shahrining tarixiy qismida suratga olinadi. Qani ketdik. UNESCO tarkibida qolishni istaymiz. Umuman UNESCO tashkiloti bironta joyida o'ziga a'zo qilish uchun yugurmaydi. Sababi nima? Sababi UNESCO bu tan olingan xalqaro tashkilot hisoblanadi. Qancha baland binolar qurilgan yoki xohlagan ish xohlagan odam qilgan, lekin hech kim gapirmagan. Birinchi qadam qo'yildi, barcha mavjud binolarga teginmashq bo'ldi. Samarqand shahrini borlig'icha saqlab qolish bo'yicha mana harakatlar juda ko'p bo'ladi. Samarqand shahridagi tarixiy binolar birontasi buzilmaydi. Har bitta xatti-harakatimiz faqat UNESCO bilan hamkorlikda o'tkaziladi. Turizmdan keladigan daromadni yanada ko'paytirish uchun Samarqand viloyati hokimligi qanday ishlarni amalga oshiryapti? Turizmni rivojlantirish uchun. Turist oqimini keskin ko'paytirishimiz kerak. Sizning o'zingiz ham odamlar qanday yashayotganligi, o'sha qanday kun kechirayotgani qo'pol qilib aytganda odamlar qanday qozon qaynatayotgani haqida qiziqasizmi bularni qanday o'rganasiz? Endi odamlar qanday qozon qaynatayotganligini hamma rahbar bilishi kerak, bilishar deb o'ylayman. Xalqning dasturxonda nima bor? Xaladinligida nima bor? O'zi xaladinligi bormi degan savolga javob izlashimiz kerak. Ayrim joylarda o'ta kambag'al nochorlar bor. Uymo yursangiz har xil manzarani ko'rasiz. Bulardan bizning xalqimiz. Siz o'z orzuingizdagi Samarqandni qanday tasavvur qilasiz? Xalq rozi bo'lsa mana Samarqand zo'r bo'lgan bo'ladi. Oxirgi vaqtlarda Samarqanddagi tarixiy qismdagi qurilishlar bilan bog'liq gap-so'zlar ko'paygandan so'ng Samarqandning UNESCO'ning elit ro'yxatdan chiqishi mumkinligi haqida mish-mishlar tarqaldi. Umuman Samarqand viloyati hokimligi uchun Samarqandning bu elit ro'yxatda, obro'li ro'yxatda joy olishi qanchalik muhim? Bizning UNESCO'da turishimiz bizga nima beradi? Albatta, mish-mishlar shu paytgacha bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Mish-mishlarda ham ko'pida xohlaymizmi yo'qmi haqiqat bo'ladi mish-mishlarda ham. O'zbekiston davlati ham, rahbarimiz ham, umuman vazirlar mahkamasi ham, viloyat hokimligi ham biz UNESCO tarkibida qolishni istaymiz. Albatta, UNESCO Samarqandni a'zo bo'lishni istamaydi. Naborot Samarqand UNESCOga a'zo bo'lishni istaydi. Umuman UNESCO tashkiloti bironta joyida o'ziga a'zo qilish uchun yugurmaydi. Boshqa sohalar UNESCOga a'zo bo'lishni istaydi. Sababi nima? Sababi UNESCO bu tan olingan xalqaro tashkilot hisoblanadi. UNESCOga a'zo bo'lish nimani beradi? UNESCOga a'zo bo'lish bu turizmning oqimini ta'minlab beradi doimiy ravishda. UNESCOga a'zo bo'lish buning o'tmishi borligi, tarixi mavjudligidan dalolat beradi. Umuman juda ko'p narsa UNESCO bilan bog'liq bizga. Albatta, bir narsa ma deb turib, pul beradimi degan savol berish mumkin, lekin UNESCO to'g'ri talqin qilsa, birga ishlaydigan bo'lsa, kichik-kichik loyihalar bo'yicha ham grantlar, proyektlar o'tkazishga ham albatta yaqindan yordam beradi. Umuman keyingi paytlarda mana xabaringiz bor, ilgari hech kim UNESCO bo'yicha UNESCO ham e'tiroz bildirmagan. Chunki biz yarim yopiq bo'lganmiz-da, aytadigan bo'lsak. Ana qancha binolar qurilgan, qancha baland binolar qurilgan yoki xohlagan ish xohlagan odam qilgan, lekin hech kim gapirmagan. Ana keyingi 3 yil davomida mana biz ochiqlik ta'minlanyapti. UNESCO'dan ekspertiza kelayotgan yo'q. Bizni o'zimizning odamlarimiz mana internetga yozib, boshqa qilib ko'rsatib, mana shu ko'p masalalarda misol uchun bo'lmagan narsalarda ham bo'lyapti degan mazmunda xabarlar oldindan qo'rquv paydo bo'ldi. Masalan, namozgoh hududida buzilish bo'ladi deb namozgohdagilardan mana buzildi degan ma'lumotlar jo'natilib, UNESCO'dan bizga rasmiy xat kelib, lekin namozgoh to'liq syomkasini hammasini biz tashlab berib, namozgohda bironta uy buzilmaganligini ko'rsatgan holatlarimiz bo'lgan. Umuman 2018-yil iyul oyida birinchi qadam qo'yildi Samarqanddagi tarixiy obidalarda umuman barcha mavjud binolarga teginmashq bo'yicha. Ya'ni bosh vazirimiz tashrif buyurganlar, bosh vazir protokol chiqarib, Samarqand shahrining tarixiy chastidagi baland bo'yli binolar,
qurilishni to'xtatilishi, bu hozirgi Umar Rajabovni uylari misolida aytilib, shundan to'polon boshlangandi. Keyin mana kecha muhtaram yurtboshimiz 26-iyulda tashriflarida ham bu narsa alohida ta'kidlandi. Samarqandda tarixiy chastada bironta ko'p qavatli uylar qurilish mumkin emasligi. Umuman Samarqand shahrini borlig'icha saqlab qolish bo'yicha harakatlar juda ko'p bo'lyapti. Albatta, ko'p odamlar mana bildiryapti. Biz shu bildirgan fikrlarda ham ko'rsangiz, hamma qarorlar shu oldin 2017-2018 boshida chiqqan qarorlar juda ko'p bo'lgan. Bular ham endi birovda aybdor, birov aybli demoqchi emasman. Aybdorlar o'zining jazosini, choralarini oldi. Lekin biz bugungi kunda mana shu ko'plab uylar, masalan, uylari buzib olingan, sotib olingan. Endi tadbirkor o'sha paytda odamlarni yarim uyini olgan, yarim qolib ketgan. Bu yerda ham juda katta chalkashliklar paydo bo'lgan. Biz shularni hammasini birma-bir hozir muhokama qilib, ularga boshqa joylardan joy ajratkizdirib, mana shu masalalar hammasini bugun arxitekturaga xalaqit bermasdan ishlash prinsipida ish yurityapmiz. Eng asosiysi biz umuman viloyat hokimligi ham, vazirlar mahkamasi ham bir narsani xohlayapmiz. Samarqandda tarixni borlig'icha saqlab qolish. Qurilish qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, shunga mos. O'shanda ham mana bu mutlaqo talabga javob bermaydigan, kanalizatsiyasi yo'q, juda yomon uylarimiz juda ko'p. Mana shu Ko'ksaroyning atroflarida misol uchun Trishovka bo'ladi. Mana borib aylanib ko'rsak, biz UNESCO vakillariga ham kelganlarda biz aylantirib, shaxsan oldingi mana Spartak stadionining orqalaridagi uylarni ko'rsatganimizda, ular aytgan, biz bilan nima qurishlarini kelishib, master plan, ya'ni shaharni bosh rejasini, tarix qismini ishlab chiqib, ishlab chiqilgan rejaga asosan qurishlaring mumkin. Samarqand shahridagi tarixiy binolarni birontasi buzilmaydi. Har bitta xatti-harakatimiz faqat UNESCO bilan hamkorlikda o'tkaziladi. Hozir Samarqandning tarixiy qismida turibmiz. Juda chiroyli joylar va ko'ryapmizki, to'rt tomonda sayyohlar. Yaqinda bir statistika e'lon qilindiki, Samarqandda sayyohlarning o'rtacha turish muddati 2 kunni tashkil qiladi va ular o'rtacha bir kunda 100 dollardan xarajat qiladi deb. Va mana shu ko'rsatkichlarni ko'tarish uchun, ya'ni Samarqanddagi turizmdan keladigan daromadni yanada ko'paytirish uchun Samarqand viloyat hokimligi qanday ishlarni amalga oshiryapti turizmni rivojlantirish uchun? Albatta, Samarqandga turistlar nimasi kerak? Bilasizmi? Yangilik kerak emas. Agar menda juda katta miqdorda pul bo'lsa, men Nyu-Yorkni qurishim mumkin, yangi Nyu-Yorkni, Nyu-York City'ni qurishim mumkin. Yo Burj Xalifani qurishimiz mumkin. Lekin menda o'sha pul bo'lib tursa-yu, lekin Registonni qura olmayman. Yoki Bibi xonimni ham qura olmayman. Bu tarix, uni hech kim qura olmaydi. Samarqand nimasi bilan yaxshi? Tarixiy obidalari bilan. Mana shu borlig'icha odam, shu borliqda mana shularni biz kelajak avlodga saqlab qolishimiz kerak. Turistlar ham shuni deb keladi. Turistlarga mana shu shart-sharoitlar yaratib berish bo'yicha mana mehmonxonalar ko'payapti. Hozir turistlar keskin ko'paya boshladi. Muhtaram prezidentimizning farmonlari, qator qabul qilingan qarorlari asosida mana 80 ta davlatga vizasiz rejim amalga oshirilyapti. O'tgan yili 380 mingta turist kelgan bo'lsa, 2 barobar undan oldin 2017 yilga nisbatan ko'p kelgandi. Mana bu yil 510 mingta turist kelishi kutilyapti. Mehmonxonalar bugungi kunda yozning kuni ham mehmonxonalar qariyb to'la quvvat bilan ishladi desam yolg'on bo'lmaydi. Qariyb 80% quvvat bilan ishladi. Turistik sezon payti to'la quvvat bilan ishlay boshlayapti. Endi bu yil masalan 6000 o'rinlik bizda mehmonxonalar bor. Mana shu 9 oy ichida, 9 oy emas, 8 oy ichida viloyatda 20 ta mehmonxona faoliyat yurita boshladi. 20 ta mehmonxona 700 ga nomerga yaqin. Bulardan tashqari uy mehmonxonalari rivojlana boshladi. Bizlarni hozir qutqarayotgan uy mehmonxonalari. Shu 9 oy ichida 100 dan oshiq uy mehmonxonalari barpo etildi. Men boya ham yuqorida ham aytdim. Endi biz mana shu turistik markaz barpo eta boshladi. Turistik markazda ham mana shu 1,5 yil, 2 yil ichida 2,5 mingdan oshiqroq o'rinlik joylik mehmonxonalar quriladi. Mehmonxonani ko'paytirishimiz kerak. Hozir kelayotgan turistik oqimlarda birinchidan mehmonxonalar orqali ana qilishimiz kerak. Ikkinchi masalamiz turistik markazni qurishdan maqsad obidani ko'rdi. Lekin keyin qayoqqa boradi? Kechki hayot. Dam oladigan joylarni ko'paytirishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan ham turistik markazlarni bunyod etishga kirishdik. Men yuqorida buni batafsil sizga aytib berdim. Bugungi kunda 100 dollar emas, o'rtacha hisob kitobimiz bo'yicha 75 80 dollar bitta turistga to'g'ri kelyapti mana shu 8 oy davomida.
Bugün 8 oy davomida 111 milyon dollar turistik xizmatlar ko'rsatilgan rasmiy andaqa statistika bo'yicha. Biz endi shuni har bir ta turistdan 200-300 dollardan tushsa qanday bo'ladi? 500 dollardan olib qolsa qanday bo'ladi? Turistlar oqimi yilni yakuni bo'yicha 510 mingta bo'lishi kerak, lekin 500 mingta bo'ladi. Albatta o'sish ancha bor, lekin biz 510 mingta Samarqandga mosmi yo'qmi degan savol turib. Albatta mos emas. Nimaga mos emas? Bitta misol keltiraman. Gruziyada 4 million aholi bor. Samarqandda ham, viloyatda ham 4 million aholi. 4 millionga yaqin aholi istiqomat qiladi. Gruziyada 1 yilda 8 millionta turist kelar ekan. Bular 3 yillik o'zlariga programma qilib olgan ekan, 11 milliontaga chiqarish bo'ldi. Turist oqimini keskin ko'paytirishimiz kerak. Biz ham hozir mana shu 2021 yil yakuniga bizda ham mana shu turistlar soni keskin oshishi 1 milliondan oshiq turistlar kelishi kutilyapti. Umuman Samarqand viloyatida mana shu kelajakda 5 millionta turist kelishi kerak. U turist o'zidan chaqirgan bilan kelmaydi. Turistlarning oqimini ko'p kelishi turistlar bu indikator bu. Men shunday deb o'ylayman. Turist oqimi ko'payaversa, значит, u yerda siyosiy jihatdan tinch. O'sha joyda tinchlik hukmron. Boshqa hamma narsani ko'rsatkichi muhit yaxshi degan ko'rsatkichni bildiradi. Bunaqa joylar hamma joyda bor emas. Barmoq bilan sanoqli joylarda bor bunaqa joylar. Shuning uchun bizlarning bu vizitni kartochkamiz bu. Registon, tarixiy obidalar, Samarqand umuman olganda O'zbekistonni vizitni kartochkasi desak ham bo'ladi. Toshkentda ochilgan Minor masjidi nafaqat o'sha diniy ibodatlarni ado etish uchun xizmat qildi va balki o'sha sayyohlar ham o'sha yo'nalish bo'yicha o'sha aylangani borishdi. Musulmon sayyohlar masalan va Samarqandda ham mana shunaqa masjidlar qurilishi rejada bormi? Albatta, mana hozir biz o'tirgan joy mana Bibi xonim maqbarasi yo'lning narigi betida Hazrat Xizr maqbarasi Islom Karim majmuasi joylashgan. U yoqdan ozroq yursak Shohizinda. Mana shu Shohizinda bilan qarama qarshisida yo'lning narigi betida rejamizda mana bosh rejaga ham bu o'zini anaqasini aks ettirilyapti. Katta zamonaviy masjid qurilishi rejalashtirilyapti. Hozir ushbu masala bo'yicha loyiha smeta hujjatlari ishlab chiqilyapti, loyihasi qilinyapti. Xudo xohlasa masjid qurilishlari ham hamma loyiha smeta hujjatlari tayyor bo'lgandan keyin o'sha masjid qurilishi davom ettiradi. Nima uchun bu yerda? Chunki Hazrat Xizr eng qadimiy masjidlarimizdan biri hisoblanadi. Juda boy tarixga ega bo'lgan, bizni eng madaniyatimiz desagan bo'ladi. Bu Samarqandning bunaqa masjid umuman musulmon olamida kamdan-kam bunaqa uzoq vaqtdan beri saqlanib qolgan eski masjidlar. Ikkinchisi mana Bibi xonim madrasasi. U yoqda eski tipdagi masjid, bu yoqda zamonaviy masjid. Bu tarafda Bibi xonim madrasasi. Bu nariyoqda Shohizinda. Mana shu joyda bo'lishi ham men o'ylayman juda ko'p ma'noni bildiradi. Bu ham ma'naviyat, bu ham qadriyat. Shuning uchun albatta masjid bo'ladi. Samarqandda shaharchilik deganda afsuski faqat Samarqand shahri bilan cheklanganmiz. Masalan, Kattaqo'rg'on va Urgut kabi tumanlarda ham shaharsozlik namunasi sifatida chiroyli shaharlarni qurish mumkin deb o'ylayman. Va mana shu hokimlikda reja bormi? Urgut, Kattaqo'rg'on kabi yirik shaharlarda, tumanlarda chiroyli shaharlar barpo qilish. Urgutda 500 mingga yaqin aholi yashaydi. Eng katta tuman hisoblanadi aholi jon bosh hisobidan. O'sish, aholini tug'ilish masalalari ham ancha yuqori bo'lganligi uchun endi ertaga yerlarimiz taqsimlab beradigan bo'lsak yer qolmaydi. Shuning uchun Urgutda yangi masjid qurilyapti. Juda katta, hashamatli masjid qurilyapti. U ham yaqin kunlarda foydalanishga topshiriladi. Shuning yo'lning narigi betida yer ajratganmiz. Hozir 6 ta 12 qavatli uy joylar qurish boshlandi. O'sha joyda zamonaviy Urgut paydo bo'ladi. Urgut City desak ham bo'ladi buni. O'sha qurilishlari boshlandi. Ikkinchisi keyingi tuman mana Toyloq tumani. Toyloq tumaniga e'tibor bergan bo'lsangiz, 12 qavatli uy уже 12-chi qavatdan bitib tayyor bo'ldi. Bu yerda ham 6 ta uy qurish boshlandi. Kengayib biz davom ettiraveramiz. Chunki Toyloqda ham boshqa joy yo'q. Eng og'ir ahvol qaysi tumanda desangiz, yer masalasi bu Toyloq tumanida. Hamma taraf sug'oriladigan yer. Toyloq tumanida endi yer o'lchab berish bu gunoh. Sug'oriladigan yerni odamlarga bo'lib berish. Endi bitta yo'limiz bor. Faqat baland bino qilishimiz kerak. Bulardan tashqari mana Kattaqo'rg'on shahrida juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Infrastruktura rivojlanyapti. Ko'p qavatli uylar to'lig'icha ta'mirdan chiqarilyapti. Mana shu yil
oxirigacha birorta dom qolmaydi Kattaqo'rg'on shahrida. Hammasi joriy va kapital ta'mirlanadi. Bulardan tashqari mana Paxtachida obod markaz prinsipi asosida obod markazga aylantiryapti. Kattaqo'rg'on tumanida mana yo'llar bo'yicha, infratuzilma bo'yicha, umuman elektr energiyasining ta'minoti bo'yicha tadbirkorlikka ham umuman hech sharoit yo'q edi. Qo'shimcha podstantsiyalar qurildi Kattaqo'rg'on shahar payshanba aholisi uchun va tadbirkorlar uchun. Umuman payshanbada tadbirkorlar hammasi Kattaqo'rg'on shahriga keta boshlagandi. Boshqa hududlarga keta boshladi. Nima uchun? Elektr energiya ta'minoti yomon. Ta'minot yaxshilagandan keyin ham bizni transformator mashinalarimiz yetmasdi. Hozir shu narsalarning hammasiga barham berildi. Narpay tumanida umuman olganda qariyb hamma tumanlarimizda hozir alohida ish olib borilyapti. Bevosita faoliyatingizga qaytsak yana, sizga har xil mavzular bo'yicha yordamchilaringiz, aholining hayot tarzi, odamlarning qanday yashayotgani haqida har xil hisobotlar berishsa kerak, lekin sizning o'zingiz ham odamlar qanday yashayotganligi, o'sha qanday kun kechirayotgani, shu qo'pol qilib aytganda odamlar qanday qozon qaynatayotgani haqida qiziqasizmi bularni qanday o'rganasiz? Endi odamlar qanday qozon qaynatayotganligini hamma rahbar bilishi kerak, bilishlar deb o'ylayman. Joyga qishloqqa borganda men aytaman, uyma yurma, uyma yurayotgan bo'lsang, bir boshdan to'rt odamni uyga kirma deyman. Bir ketayotgan payt o'zi mani uyimga kir degan uylar bor. Bir kirib keting deydigan. Shuning uchun xalqning dasturxonda nima bor? Xaladinnikida nima bor? O'zi xaladinniki bormi degan savolga javob izlashimiz kerak degan javobda aytdimda. Shuning uchun hozir toifalanish ko'p. Ayrim joylarda o'ta kambag'al nochorlar bor. Mana internet sahifasiga kirsangiz, men yaqinda Paxtachi tumanini Qarnabota qishlog'iga bordim. Ikkita mahallasi bor. Qishloqda aylanganda o'zim tanlab ikkita uyga to'xtatib kirdim. Uzoqdan bittasini ko'rdim, shu yoqqa boramiz dedim. Uyda hech kim yashamaydi dedim. Kim borib kirdi o'sha joyga uyga. Endi uyda bo'lmaydi. Ikkinchi uyga bordik, ikkinchisiga kirdik. Eng ikkinchi mahal, eng og'ir uy. Ko'rsangiz, yuragingiz orqaga tortadi. Mana solishtirishga anaqa. Yonida katakan, umuman yaxshi yashaydigan zo'r uyi bor. Uni yonidagi uy shifr qilinmagan, termit yeb ketgan, farzandi yo'q, bir nogiron ayol. Mana shunaqa joylarga borib tursa, keyin birni ko'rib fikr, birni ko'rib zikr qiladi-yu. Shuning uchun men o'ylayman, hamma rahbarlar hozir pastda yuribdi, chunki muhtaram prezidentimiz xalq bilan yurib muloqot qilinglar deyapti. Pastga tush, pastda hamma narsa. Haqiqatan pastda hamma gap qishloqda. Qishloqda emas, shaharda ham. Mana kecha biz shanba kuni Zalini deymiz, xalq tilida temir yo'ldan nariyoqda. Birinchi kelgan paytda hammasi mana shu trishovka borasiz. Bironta normal uy yo'q u yerda. Ularga ertaga ular buzib bo'lmaydi. Buzishdan oldin uy qurib berish kerak ularga. U yerdagi uylarda ham uyma yursangiz har xil manzarani ko'rasiz. Mana shu yerda bular ham bizning xalqimiz. Shuning uchun birinchi navbatda ma'lumotni o'zimizni ko'zimiz bilan ko'rganda olamiz. Ikkinchi ijtimoiy tarmoqlardan olamiz. Hozir ijtimoiy tarmoqlarga ham rasa bloger deymiz, boshqa deymiz, qo'yapti, hammasi qo'yib qo'yadi, chiqaveradi. Xodimlarimiz aytadigan gaplar uchinchi istoshnik. Kim yomondi, yomon deb keladi. Xodimlarimizdan birinchi yaxshi tarafni olib kelishga harakat qiladi. Siz ham rahbaringizga o'zingiz to'g'risida yaxshi tomoningizni ko'rsatishga harakat qilasiz. Menga ham xodimlarim o'zining yaxshi tarafini, maqtanadigan tarafini ko'rsatishga harakat qiladi. Men ham Toshkentga rahbarimga yaxshi tarafni ko'rsatishga harakat qilaman. Shuning uchun hammamiz katta oilamiz, yomon taraflarimizni bir-birimiz o'rganib bilishimiz kerak va shuni tuzatishga harakat qilishimiz kerak. Yaxshi taraflarimiz, mayli uni ko'rsatish ham shart emas, uni ko'radi, biladigan odam hammasi bilib oladi. Fuqaroning o'zlarining individual muammolarini emas, konkret mana tizimlik muammolarni yechishga qaratilgan siyosatni olib borsak, bu har bitta rahbarning birinchi vazifasi deb bilaman, ishimizni ham asosi shu bo'lishi kerak. Akobutayevich, biz jurnalistlar har xil mavzularni muhokama qilishni yaxshi ko'ramiz va biz muhokama qiladigan mavzulardan oxirgi vaqtdagi biri bu o'sha hokimlarning saylanish masalasi. Va bevosita sizning fikringiz bilan qiziqsak, hokimlarning saylanishiga o'sha 3 ta viloyatni boshqargan, 3 ta yirik viloyatni boshqargan hokim sifatida bu tajribaga qanday qaraysiz? Men hokimlarni saylash prinsipi hokimni o'ziga qolsa, misol uchun saylanmasdan birov qo'yib qo'ygan ma'qul deb hisoblanadi. Lekin saylanish bilan tayinlanish nima farqi bor? Birinchi navbatda tayinlansa bevosita Vazirlar Mahkamasiga, ayrim vazirliklarga, boshqalarga bilan aniq qilishga to'g'ri keladi, murosa qilishga. To'g'rimi? Saylansa xalq tomonidan saylansa, bu yerda raqobat paydo bo'ladi.
ertaga saylagan odam, saylangan odam xalqni manfaatini birinchi navbatda himoya qiladi. Tayinlangan odam yaxshi ko'rinish uchun vazirlikda yoki bo'lmasam vazirlar mahkamasini ijro hokimiyatini topshirig'ini bajarib aniq qilishga. Shuni farqi shunda. Shuning uchun saylansa, men o'ylayman, yanada to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Siz o'z orzuingizdagi Samarqandni qanday tasavvur qilasiz? Sizning idealingizdagi Samarqand qanday? Endi hammani anaqasi bor, maqsadi bor. Odamlar rozi bo'lib, xalq rozi bo'lsa, mana Samarqand zo'r bo'lgan bo'ladi. Xalqni rozichiligini ta'minlashimiz kerak. Qachon xalq rozi bo'ladi? Insonlarning hamma sharoiti bo'lsa, o'shanda rozi bo'ladi. To'g'rimi? U gap bo'lishi mumkin, norozilar ko'p, boshqalar. U alohida masala ular. Hamma joyda eng rivojlangan davlat AQSh deydigan bo'lsa, AQSh da ham norozilar partiyasi ko'p ko'chada bayroq ushlab turadi. U narsalar bo'ladi. Lekin asosiy qismi aholi rozi bo'lsa, mana yuqorida mana davlatimiz rahbari tomonidan juda katta programmalar qabul qilingan. Mana shu narsalar hammasi amalga oshsa, ish o'rni bo'lsa, tarixiy obidalarimiz yaxshi bo'lsa, aholi to'g' yashasa, boy bo'lsa, tinchlik hukmron bo'lsa doimiy ravishda, mana shundan boshqa hech narsa kerak emas. Rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' salomat bo'ling.